Man chin ko'ngildan rahmatli onam uchun bir dil izhorlarini yo'llamoqchiman. Onajonim, bugun sizga bordur aytar so'zlarim. Siz tufayli yorug' jahon ko'rdi mening ko'zlarim. Avayladingiz rahmingizda 9 oyu 9 kun, kecha kunduz uxlamasdan bedorsiz bizlar uchun. Sho'xliklarim sabab bo'ldi oqarishga sochingiz. Bolam inson bo'lsin deya ayamadingiz boringizni. Bardavomdur sizdek inson allomalar yaratdingiz. Cho'ksak tashvish botqog'iga qo'llaringizni uzatdingiz. Sizda hayot munavvar, mahd etayin olamga. Bo'lsin deysiz ko'zim nuri, kuch-quvvatim bolamga. Farzandiga ravo ko'rmas hatto tikan dardini. Bizchi, biz bilmay o'tamiz onamizni qadrini. Qalbingiz daryo, mehringiz jo'shqin, faqat sizda bu fazilat. Saxovatingiz cheksiz qilib bo'ldi o'zi lol tabiat. Ta'rifingizga so'z topilmas sizda kuchli iroda. Onadek ulug' inson bormikan bu dunyoda? Yoshlar ikki og'iz gapingiz aka. Ota-ona qadrlari yetsinlar. Armon bo'lib ketadi. Armon bo'ladi akajon. Hamma narsa topiladi dunyoda. Xot onalari farrosh bo'lsin, xot otalari cho'chqa bog'ar bo'lsin.